Xotin-qizlar faolligi jamiyat rivojining muhim omili. Bosh prokuratura hamkorligida ana shu mavzudagi ochiq muloqot Toshkent Davlat Sharqshunoslik universitetida o'tkazildi. Mamlakatimiz aholisining qariyb 50%ini xotin-qizlar tashkil qiladi. Mamlakatimiz iqtisodiy, siyosiy va ijtimoiy hayotining barcha jabhalarida xotin-qizlarning faolligini oshirish, ularning ta'lim va kasbiy ko'nikmalarini olishi hamda bandligini ta'minlashga, tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratildi. Mamlakatimizda yaratib berilayotgan shuncha imkoniyatlardan bugun xotin-qizlar qay darajada foydalanishyapti? Umuman, lider ayol qanday bo'lishi kerak? Talaba qizlar kiyinish madaniyatiga amal qilyaptimi? Yig'ilishda ana shu savollar o'rtaga tashlandi. Qizg'in bahs, munozaralar bo'ldi. Sharqshunoslik universitetida aksariyatda qizlar bo'lgani uchun qizlar uchun juda ham bir chiroyli tadbir tashkil qilindi va bunda bosh prokuror o'rinbosari o'zlarini tajribalari bilan hayot yo'llarida qanday qilib muvaffaqiyatga erishganlar bilan qizlar juda ham chiroyli motivatsiya berdilar. Men xotin-qizlarni ilmli bo'lishi bu davlatimizning ravnaqining poydevori hisoblanadi. Bosh prokuror o'rinbosari qizlarni jamiyat va davlat hayotida faollik va tashabbuskorlik ko'rsatishga undadi. Milliy qadriyatlarimizni keng targ'ib qilish orqali talabalarning ta'lim tarbiyasi, ma'naviy dunyoqarashini yuksaltirishga e'tibor qaratildi. Faollikni oshirishimiz kerak har qanday vaziyatda. Kimdir bizni chaqirganda, kimdir bizga qandaydir ish buyurganda hech qachon shekinmasligimiz kerak va har doim o'z huquqlarimizni talab qila olishimiz kerak. Irodali bo'lishimiz kerakligini uqtirdilar. Va shu borada juda ham ko'p savollar berishdi va tushuntirib berdilar qaysi qonun qanday va telegramlarda ham ayol o'z kanallari borligini o'sha yerdan o'zimizni huquqlarimizni bilib olishimiz kerakligini va bizga qandaydir tazyiqlar bo'lgan taqdirda yoki qandaydir muammolarga duch kelsak bemalol ayol o'z saytiga yozib onlayn tarzda o'zimizning savollarimizga javob olishimizni aytdilar. Yosh qizlarimizni jamiyat va davlat hayotida faollik va tashabbuskorlik ko'rsatishga undash, ularni vatanparvarlik va istiqlol g'oyalariga sadoqat ruhida tarbiyalash, ular o'rtasida ma'naviy, axloqiy muhitni sog'lomlashtirish va milliy qadriyatlarimizni keng targ'ib etish bugungi kunning dolzarb masalalaridan hisoblanadi. Shu bois bugungi davra suhbati davomida milliy madaniy qadriyatlarimizdan biri bo'lgan o'zbek milliy liboslari hamda kiyinish madaniyati haqida ham keng to'xtalib o'tildi. Xotin-qizlar faolligi jamiyat rivojining muhim omili. Bosh prokuratura hamkorligida ana shu mavzudagi ochiq muloqotlar endi barcha oliy ta'lim muassasalarida ham o'tkazildi.